Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun Tinchlik ofida 3-chi maktabda ko'plagan elimizdan, xalqimizdan, ko'plagan fuqarolardan murojaatlar kelib tushyapti. Hozir mana qanchalikda bu xalqimizdan fuqarolar kelib turgan murojaatini asoslanib kelib turibmiz. Haqiqatan hozir ko'rdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qahramon akasizmi? Maktab direktori. Men ommaviy axborot vositasi Alloybek Rimergan Yagona TV YouTube kanalining bosh redaktori bo'laman. Hozir kunda xabarimiz bor, bizlar ichki ishlar va prokuratura va yuqori vazirliklar bilan birga hamkorlikda Beruniy ahli Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida ichki ishlar va prokuratura va hokimiyat matbuot xizmati barchalar blogerlar bilan birgalikda hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi muhtaram prezidentimizning qarori asosida Bosh prokuratura Beruniy tumani ichki ishlar birlashib xudosi birlash buyog'ini tasdiqlab oldini olish va ish ko'rishni maqsad qildik oldimizga. Shu sababli bizlardan fuqarolardan, xalqimizdan aziq murojaatlar kelib tushdi. Maktab direktori siz Qahramon aka. Necha yildan beri ishlayapsiz bu maktabda? 2009-yildan beri maktab direktori. 2009-yildan beri ishlayapsiz. Endi sizga hozir maktab ichidan ham kuzatib chiqamiz, biroq o'z sababi yaratib berishimga men majburman. Sababi bu xalqning talabi bo'lib, men xalqning talabini qondirishim kerak, sababi men xalqqa xizmat etaman. O'zingiz xabaringiz bor, biz hukumatdan hech qanday oylik olmaymiz. Bizga xalis xizmat. Xalqning muammosini yaratib berish. U bizning orqamizda O'zbekiston Respublikasi prezidentimiz turibdi, qo'llab-quvvatlab. Xalq ovozi va fikrini keng jamoatchilikka davlat idoralari e'tiboriga olib chiqayotgan eng ta'sirchan kuch bu ommaviy axborot vositalari va jurnalistlardir. Jamiyatimizdagi ochiqlik siyosatini izchil davom ettirish maqsadida ommaviy axborot vositalari faoliyatini erkinligi, axborot olish, foydalanish va tarqatishga bo'lgan huquqlari qat'iy kafolatlanmoqda. O'sha 2 kun qattiq o'quv vaqti boshlanishda siz shuga tayyormisiz? Xudo xolasa tayyorman. Xalqimizdan unday o'qishlar tayyor emas. Ko'p yerlar bir anday o'z tilida aytganda bardak deydi-ku, tartibsiz. Ko'pchilar tartibsiz bo'lyapti deyaptir. Shular o'rganish maqsadida. O akib beradi, makan degan narsa umuman kerak emas bizga. Bizga naq, dangal, 1 2 3 bo'l, tamom. Shuni sizlar kerak. Isbot bilan kerak-da bir narsa. Akib bergan ekan deb biz xalqqa aytib qo'yamiz-ku, biz uni o'rganib chiqishimiz kerak. Turiyani tushunasiz Qahramon aka, yaxshimi? Qahramon aka, siz nechta yaxshi endi yuqoridan nudan pul bo'linibdi. Pul bo'lingan bo'lsa, nechta pul yig'inib olyapsiz remontga? Shu masala bo'yicha tushuntirib bering. Hech qanday bu asossiz gap. Kechirasiz. O narsani asos bilan aytish kerak bo'ladi. Lekin birorta o'qituvchidan bir so'm pul jinoqanimiz yo'q. Bizda murojaatchilarning ism sharifi, familiyasi barcha tutiladi. O'qituvchilardan ham pul jinoq olingan. Bu mamlakat tarafi qonunlarida javob beradi bu narsa. O'tgan sababi antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi ijtimoiy tarmoqlarda jallinatan video bu. Siz shuga qarab har bir so'zingizni asosi bilan o'ylab turib javob berishingizni so'rayman. Sababi men eslatib o'tish mening vazifam. Bo'ldi. Tushundingizmi? Unda yo'l boshlang, maktabga ichine kiring. 10-chi maktab. Az qanchalikda haqiqat, buni bani o'rganib chiqamiz. Yo'q, pollar hali yaxshi bo'lmagan pollar. Endi bu pollarimizda hozir kirib chiqyapti. Mana avitda nedan keyin? Remont hali tamom bo'lmadi. Ya, remont tamom bo'ldi. Bu remont tamom bo'ldi. Qarasizlar aqibiyatda. Ya'ni intervyu o'rtasidami? Bo'ldi, o'sha tushunarli. Sizdan bir kevardim. Sizlardan agar xonaga kiraman desangiz, marhamat. Yo'q, xonaga kirish kerak emas. Bizlar ochiq maydonda da, shahar ichida da, idoraning ichida bizlar hamma yerga gaplashishga tayyormiz. Bu ikkan takrorli yana bir o'rganib chiqiladi. Bu sababi men o'zim bu yerda kelishga murojaatlarga qaraganda datovi bir yomon ahvolda murojaatlar kelgan, biroq действительно men o'zim ko'zimda ko'radim, haqiqatni aytishim kerak-da. O'tirasiz, ularni chiqarib o'tasiz. Sizlar kirib bu yoqqa nima ish qilasiz? Assalomu alaykum. Qalay, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlarmi? Qalay o'tirib maktabga tayyorgarlik? Ben normalmi? Siz kim bo'ladi bu? Ma'naviyatchi. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari. Direktor o'rinbosarisiz siz? Zapos bormi bu yerda? Zapos bor. Zapos. Ya, kelgan materiallarga nega javobgarlik? Maktab remontini hozir bir Qahramon aka bilan tashqarida suhbat o'tkazdik. Mana maktabga remontini o'qituvchilardan ham pul jinob, shutib qo'shgan deydi. Yo'q, o'qituvchilar pul jinomadik bor. Pul jinomadingizlar? Ya, to'g'ri aytavering. To'g'ri xudo bor. Bizlarga yolg'iz. Ko'p degan endi bizga kelib tushgan o'z topib olasizmi? Mana o'tgan o'z, может siz bilan tilimiz bir chiqarib oling. Mayli, o'qituvchilarni bor. Mana bir o'qituvchi boshlang'isi. Rahmat. Endi qarang,
toza qurilgan zdaniya, ikki etaj zdaniya bor ekan sizlarda. Ava mana Shuning birinchi etaji va ikkinchi etaj kutubxonasini ko'rsatsangiz menga. Kutubxona toza zdaniyadami axir? ava kutubxonamiz tazarruzlaniyada. O'quvchilar kirmay bo'lib, polniy chani olish kerak. Bu bolalarga infeksiya bilasizmi uni? O anlar, bu narsa ne qilinadi? Hozir hammamiz Tarix fan xonasi. bu tarix xonasi bu yerdagi o'quvchilar hammasi chaqirilgan. Mana sinflarda bular partalari, nelar. Ya tushuntirman, sizlarda bunda shkaflar yo'qmi? Kitoblar taxlab qo'yatadi? Ya bu hozir bo'linganda har kim o'zining sinfida bu yerda hozir 8-sinf o'qiydi. 8-sinflarda hammasini kitoblar bo'lib olgan. Endi o'quvchilar keladi, o'quvchilar hammasini shu yerda tarqatib beraveradi. Yo'q. Hammasini bir yerda. Bu kitob deganda yerga qo'ymasdan shkafga taxlab qo'ysalar bo'lmaymi buni? Shkaf yo'q bo'lsa, nima uchun murojaat qilmaysizlar? Bizlarda shkaf mebel yetishmaydi deb. Endi shu mebel yetishmaydigini haq beradi. Shu bugun to'g'rilab qo'yasizmi bu kitobni? Hozir hammasini Sraz adam qo'yib, sraz to'g'rilab, metr qo'ymanglar. Taqsimlab bo'ldimi? Sraz xatlar qo'yaverasiz bu yerga. yaxshi. Kutubxonani ko'rsating, ikkinchi etaj. Asosiy bizga kutubxona, birinchi o'rinli kutubxona bo'lib turibdi. O, kim? Qahramon aka, qayerga borasiz? Hozir men telefonda ko'raman. Yo'q, ochildimi? Shuni kiltini oldiray. Kilit yo'qmi yaningizda? Men yonimda yo'q hozir. Hozir ko'ramizmi? Ochiqmi, ochiq emasmi? Ochiq turibdi bu. Ha, kutubxonani kerakmi? Bo'laman yaningizda borib kelsam. Qahramon aka birga yuring axir. Sababi telefonda baylanish bo'lishi mumkin, yo'qsa bir yoqqa svязь bo'lib ketishi mumkin, tanish bilishlik bo'lib ketishi mumkin. Biroq mendan xafa bo'lma. Yo'q, hech deydi yo'q. Bu kilit olsak, birga borib olamiz, birga borib eklaymiz, birga borib tashlaymiz. Barchasi birga borib ko'ramiz. Paka poza olib turamiz, mana Qahramon akam yanida boramiz, maktab direktorini. Qahramon akam ket, Qahramon aka. Yurdi ko'rsatdi. Qani, yuring. Nechta nima ishlab o'tirasiz, yadda chiqaryapsizmi? Açtım şurada. Yürü, elde yok. Mana xonalarimiz endi bu to'g'ri. Mana sizlar fotoda bir minut. Sizlar kitoblar shunda koridorda turaman, yerda turaman. Koridorda emas. Siz bunday tushunmang. Kutubxonamiz o'zi kichkina. Bir minut to'xtab turing. Kutubxona. Yana arxonaga kirdik. Arxonada kitoblar yerda turibdi. Bu kitob degan muqaddas narsa-ku bu. Ya to'g'ri. O'zingiz ham bilasiz, maktab direktori o'tirib shu narsani bilmaysizmi? Ya to'g'ri tushunib turibman, lekin bu menda hozir 8 o'quvchi, 8 o'quvchini agar 10 dona kitobdan beradigan bo'lsa 8000 dona kitob bo'ladi. 8000 dona kitob. İşlersiz ishlayman, ne qilib pullashyapti bari? Kutubxonaga siymaydi. Shuning uchun hozir buni bu yerda hozir sinflar hozir olib ketadi. Hammasi o'zining sinfini olib borib Chaqir qizlar chaqir, nima qilib ketib qoldi bari? O'quvchilarni chaqirib, Yaxshi, o'quvchilar kitob tarqatish vaqti bo'lsa, hatto parta borcha, partani ustiga qo'ymaysizlarmi? Hatto kitobni yerga qo'ygan o'rni. parta endi mana kutubxonamiz Biroq mana ahvol ne? endi bu ahvol yana aytib o'tibdi, kitoblarni tarqatish. O'sha bormi, sizniki bormi? Sirti yaltiroq, ichi qaltiroqda ishib o'tirdim. Shkaflar yo'qmi mana menga taqlidda? Mana bu yoqqa Yo'q, bag'ra. Yo'q, men kutubxona mana kitob. Kitoblarda ba'zi kitoblarda ketyapti, utilizatsiyaning kitoblari qana. Mana utilizatsiyaning kitoblari mana. Yangi kelgan kitoblar. Bular ham utilizatsiya. Ava, mana bunalar ham utilizatsiya. Mana bunalar ham utilizatsiya mana. Kitob degan bu ma'nayimizga so'tib o'ybatgan narsa-da, bu muqaddas narsa-da. Muqaddas narsani sizlar oyoqdan ostida tashlab qo'yibsizlar. Oyoqdan ostida. Bu ne qo'l? Bu kitob degan juda kerakli narsa-ku bu. Bo'lmasa maktab direktoriga aytinglar, bo'lsa zavqozga aytinglar, buniki. Aytdim, chimirdan murojaat etdim. Aytdim, chimirdan murojaat etdim. Shuni ko'rsatdim mana bunalarga. Menga xona kerak, mana xona. Bunalar
Stiliyorlarımın beri ötüzlerse neyge koyun? Mine men beyağımda Yo'q, men aytgan narsani tushunmadingiz. Sartrepkani ishlaysiz. Mana kitob ichida ikki varaq yo'q. Bu o'quvchi o'quva yaroqsiz holatda. Shu sotda toza, biroq ichida ikki varaq yo'q. Tekshiryapsizda, to'g'ri tushuntiribman. Bu ikki varaq yo'q, buni o'qib bilmaydi. Buni utilizatsiyaga chiqarishimiz kerak. Bunaga partani ustiga mana bunday bir narsa qo'yishimiz kerak yuqorida. Например, yerga tashlashayapti emas-ku bu narsani. Nechun sizlar bunaga polk uzattirmaysizlar? O kutubxonaga asosiy bunaga bunday ishluga bo'ladi, bunaga bir yo'lak, bundayga bir yo'lak, bir mebelma, bir kitob taxlitlarni ishlatib bilasizmi? Kitoblar tiklab jib qo'yatarmisiz? Stilajlarım arkaxonada badiiy kitobda dolzarb 90 kunda yozim bilan arkaxonada ishladim men. Yuring shoqni tushiring boshqa. Endi qarang, yaxshi, sizga endi hech narsa demayman. Men maktab direktoridan qo'yib tashladim. Bu ne ahvol? Stilajlarimda Yo'q, nechun sizlarda shunday bir minut sizga savol qo'yib nechun maktab direktori bo'la turib shu muammoni yecha olmaysiz? Endi bundaydan bizlarda Qara so'rab turmayapman men. Mayli sirtqa qo'yinglar, biroq polkka qo'yinglar kitobni. siz mana stillajlar, nelar, inventarlar kerak bo'ladi, shu inventarlar haqiqatan ham yetishmaydi. Bu bo'yicha bizlar tuman neslarda zaifga berib qo'yibmiz. Ha, zaif berib qo'yibsizlar ku. Zaifga berib qo'yibmiz. To'g'ri, mana hozir siz aytib o'tirgan narsalar mana bu yerda turibdi deysiz-ku, bu ustining ustida turish kerak deb aytasiz-ku. Bu yerda siymaydi bu narsada. Siz atoskim? Ha, Mamura ayapa. Mamura singlim, meni o'qamiz kichkinamsiz bilmayman-da. Hozir 1 minut. Men videoni to'g'rilab qo'ying. Qani ya siz Mamura deysizmi? Ya ko'rsating ya polklar bor deganingizni. Biroq qahramon aka, Xonamiz hozircha hozir kondorga kelsam, mana yerda 10 Ot, mashallah. Mana bo'lar ekan bu. Shu taqluga. Yo'q, endi bu yo'q, alorim. Yo'q, endi bu deb qo'ygansiz bu no bireda rayonlardan komissiyani kelib qolsa, bu ko'rgazma qo'yib qo'yishlar, no. Hozir 90 kun vaqtida o'quvchilarimiz yozgi bilan bu yerda to'garaklar o'tildi. Ova. Qiziqadigan o'quvchilar mana shu yerga kelib, shu yerda ne o'tdi. Misol uchun qiziqadigan, kitobga qiziqadigan o'quvchilarimiz bor. Shu kitobga qiziqadigan o'quvchilarimiz kelib, shu yerda chitani zali bor. Shu chitani zalida kerakli kitobni o'qitib, olib ketadigan bo'lsa, uyini olib ketib, kartotekasi bilan yana olib kelib. Endi mana tegishli huzurli organlar buni ko'rib o'rganib chiqadi. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi ijtimoiy tarmoq gruppasidan faqat ijtimoiy tarmoq YouTube'ga chiqarmaymiz. Manada bizlar bir haftadan keyin kontrolni nega kelamiz. Kutubxonamiz tartibga kelmagan bo'lsa, u vaqtda bizlar rasmiy bayonot so'raymiz. U vaqtda rasmiy munosabat berishimizga nafaqat siz rayondagilar rasmiy munosabatga javob berish kerak. Mana ahvol uchun. Va qayerga o'tirib ular? Yaxshi bu endi ijtimoiy tarmoq YouTube'ga chiqarmaymiz, yaxshi. Buni o'zaro ko'rib chiqamiz. Bu eskartish bu. Sababi endi butun dunyo ko'ra, butun O'rta Osiyo ko'ra bu YouTube'ga qo'yiladigan bo'lsa. Ana O'zbekiston holati ana, O'zbekiston Respublikasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi, bu turgan Beruniy tumanida bu turgan ahvol degan vaqtda nima deymiz? Biz yerga qarab turamiz-ku. Kitoblar как bo'lishini shunda portallarning ustida hammasi porядкda taxlanib tursin, biroq muqaddas narsa yerda yotmasin, oyoq ostida yotmasin. Tushundikmi? Kelishdik-ku? Mana azizda videomizning nihoyasiga yetdik, keldik, o'rganib chiqdik, kamchiliklari bir qator aytildi va eskartuv berildi. Endi men Yagona TV YouTube kanali tomonidan biroq qanday chora qo'llaysizlar, qanday chechim qabul qilasizlar, sizlar nima aytasizlar shu bo'ladi. Просто men o'z fikrim bu. O'z fikrim eskartuv berildi degan. Shu munosabatdan qolganlaringiz o'z fikrlaringizni o'zingiz qanday xulosa qabul qilasizlar, qanday chechim qabul qilasizlar, o'zingiz bilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.